e'tibor berayotgan bo'lsangiz, keyingi paytda yoshlar haqida, farzandlar tarbiyasi haqida ko'p gapiryapmiz. Bir bola, bir yoshroq bola kirib aytayaptiki, mana qabulimga kirib, nima uchun hadeb mana shu gapni gapiraver, qo'lini xuddi shunday qilib gapiryapti. Nima uchun hadeb bola tarbiyasi haqida gapiraverasizlar? Nima uchun internet, nima uchun bunday qilasizlar? Boshqa gaplar yo'qmi, oyatlar yo'qmi? To'xtagandan keyin o'sha siz qo'lingizni shunaqa qilib gapirishingizni to'xtatguningizcha gapiramiz. Kattalar oldida beodobchilik qilib tashlaguningizcha gapiraveramiz. Chunki yoshlar bizning kelajagimiz. Bugun mana bu katta yoshdagi odamlar bizga aytayapti bu gapni. Domla, yoshlarni ehtiyot qilmasak bo'lmaydi. Ayting, avvalgidan o'zgardi. Avvallari katta odam o'tirsa, hatto minib ketayotgan markabidan tushib o'tganlar. Joy berganlar, duo olganlar. Ana shuning uchun bu yil biz shunday qilishimiz kerakki, yoshlarimizni juda ham ehtiyot qilishimiz kerak. Keling, insof bilan qaraylik azizlar. Bugungi yoshlarimizni hayotini bir ko'z oldimizga keltiraylik. Hayron qolyapmiz, to'g'ri, bu yerda o'tirgan biz tengi bizdan katta insonlar ham yosh bo'lganmiz. Ehtimol o'sha mahalda bizning yoshligimizdagi qilgan ba'zi ishlarimizdan o'sha mahalda yoshi ulug'lari hayron bo'lgandir. Lekin tan olaylik, o'sha mahaldagi yoshlar bilan bugungilarning orasida qanchalik farq? U mahalda ijtimoiy tarmoq degan narsa yo'q edi azizlar. Ijtimoiy tarmoqni ham turi ko'payib ketdi. Internet chiqdi, xo'p, yaxshi bo'ldi. Internetdan foydalanib turdik. Keyin elektron pochta chiqdi. Ana bundan foydalansa oson bo'lar ekan dedik. Ijtimoiy axborotlar chiqadigan paydo bo'ldi. Keyin ba'zi bir ma'lumotlarni tasvir sifatida ko'radigan YouTube chiqdi. Ha, endi buni ko'rib turibmiz ekan deyildi. Instagram chiqdi, undan keyin balo bo'lib Odnoklassniki degani chiqdi. U qancha muammolo, endi hozir oxirgisi TikTok bo'lib chiqdi. To'g'ri, hammasidan yaxshilikka foydalanish mumkin, lekin o'sha odamlarga o'zini xulqini, yomonligini ko'rsatib faxr qilayotganlarni ko'rmayapmizmi? Ko'chada qip yalang'och yugurib yurib TikTokga tushayotgani ham bo'lyapti. Onasini yuziga tortini choplab qo'ygani ham bo'lyapti. O'sha o'zini ko'rsataman deb har qanaqa badxulqlikni qilyapti, lekin o'shini minglab bolalar ko'ryapti. Qolaversa, qizlar ham ko'ryapti buni, ayollar ko'ryapti. Ha, o'shini to'g'ri yo'lga qilishlik kerak emasmi? Biz nima uchun bugun yoshlar haqida gapiryapmiz? Chunki ertamandan kechgacha mana shu bilan ovora bo'layotgani qancha? Bir kunda necha soatlab o'tiribdi. Biz endi buni mutaxassis sifatida biz hali bolalarni qaytarishlik uchun majbur o'rganib, ey, buni qilma, banoni qilma deb aytyapmiz, lekin Alloh saqlasin, agar o'z holiga qo'yib qo'yilsa, bu bolalar kelgusida nima bo'ladi? Bir tomondan jaholatni ko'ryapmiz. O'sha TikToklarda, boshqalarda jaholat kuchayib ketganligida. Juda ham darajada beodoblik kuchayib ketgan. O'ta hayosizlik, sharmsizlikni bemalol targ'ib qilayotganini ko'ryapmiz. Ikkinchi bir tomonda dinning nomidan yana yoshlarimizni noto'g'ri joylarga olib kirib ketayotganini ko'ryapmiz. Dini mavzularda agar mana shu bizni ustozlar, rasmi imomlar, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari va shu u zotga o'xshagan o'zimizda faoliyat turgan ustozlar, eski qadimiy kitoblarimizni otsangiz, insoniylik, vatanparvarlik, ota-onaga xizmat qilishlik, haromdan hazar qilishlik, taqvoda turishlik, jannatga intilishlik, zohidlik haqida gaplar ketadi. Lekin hozir internetni ochib ko'rsangiz, yo kimdir jihodga chaqirayotgan bo'ladi, yo bittasi hijratga chaqirayotgan bo'ladi, yo yana bittasi boshqa bir-birimizni yomonlash bilan shug'ullanayotgan bo'lamiz. Eng achinarlisi mana shunga ishonib shularni yo'liga yurib qo'yishlik. Bittasi hijrat. Hijrat bu yaxshi narsa azizlar, o'z vaqtida yaxshi bo'lgan. Lekin hijratni mantiqini men eslatib o'tay sizlarga.
Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın davrlarında birinci hicret Habeşistan'a bo'lgan. Hicret degen o'zbekchasiga ko'chib ketish. Ko'chishda aytadi. Nima uchun bo'lgan edi? Habeşistan'a Peygamberimiz aleyhissalom sahobalarining ba'zi birlarini ularga zulm kuchayib ketgan, xususan qarindoshlari tomonidan zulm kuchayib ketganda vaqtincha Habeşistan'a borib turishlikda aytgan. Ammo keyinchalik yana qaytib kelgandan keyin shu darajada bo'ldiki o'lim tahdidi paydo bo'ldi. Hatto payg'ambarimiz alayhisolamga nisbatan. Kofirlar, mushriklar to'planib, payg'ambarimiz alayhisolamni joniga qasd qilamiz, o'ldiramiz deb turgan bir paytda Jabroil alayhisolam tushib, xabar qildilarki, tezroq chiqib keting dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan Makkani tashlab Madinaga chiqib ketishga majbur bo'ldilar. 622 milodiy sanada. O'sha yildan boshlab bizning hijriy yilimiz boshlanadi. Ulamolar aytadilarki, mana shu hijrat haqida gapirishib, la hijrata ba'da al-fath. Makka fath qilingandan keyin hijrat yo'q dedi. Nima uchun? Chunki Makkadan chiqib ketishga sabab nima edi? O'lim xofi edi. Ibodat qiyinchiligi edi. Musulmonlarga zarar edi. Ana o'sha paytda ular ketishlik kerak. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisalom tabiiyki hijrat haqida hadislar aytdilar. Hijrat qilganga beriladigan savoblarni gapirdilar. Hijrat haqida ko'rsatmalar berdilar. Hijrat qilganlarning haqqiga duolar qildilar. Chunki mana shunday qilmasa vatanini, yurtini tashlab chiqib ketish oson emas edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuni aytdilar, Alloh bildirtirdi. Hijrat qilsa savob bo'lishligini, muhojirlarga berilajak savoblarni gapirdilar. Ana ular Madinaga bordilar. Madinada jonini, iymonini saqlab qoldilar. Allohning marhamati bilan Makka musulmonlar ixtiyoriga o'tdi. Shirk botqog'i tozalandi. Butu sanamlar yuz tuban quladi. Tavhid o'rnatildi. Ka'batulloh musulmonlarga qaytdi. Ana o'sha joyga borgandan keyin endi haligi avvalgi hijrat haqidagi savoblarni eshitib yana hijrat qilgisi kelyapti sahobalar. Chunki hijratga juda katta savoblar va'da qilindi. Payg'ambarimiz alayhisolam ularga aytdilarki, la hijrata ba'da al-fath Makka. Makka fath qilingandan keyin endi hijrat yo'q dedilar. Afsuslanib qoldi ko'pchilik, siz bilan bizga o'xshab. Hijrat bo'lganda edi, qancha savob olar ekan, bitta hijrat qilib qo'yib jannatni olar ekan dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolam aytdilarki, o'shunaqa jiyatganlarga endi haqiqiy muhojir dedilar. Haqiqiy muhojir. Alloh qaytargan narsalardan qaytgan odam dedilar. Alloh qaytargan gunohlardan hijrat qilishlikni aytdilar. Ana bu haqiqiy hijrat bo'ladi. Endi hozir nima bo'lyapti? Sizlar o'tirgan mo'min musulmon hammangiz zakovatli insonsizlar. Nima uchun biz jon kuyib gapirayotganimizni to'g'ri fahmlaysiz deb umid qilaman. Yoshlarimiz internetni yoqyapti. Bitta ularga ma'qul bo'lgan domla chiqib aytyapti. Hijrat qilinglar, ketinglar bu yurtdan deyapti. Ular ketyapti, ketmoqchi bo'lganlari bor. Ba'zi birlar biz gaplashyapmiz. Aytyapmiz, nima uchun shu ishni qilmoqchisiz? Bolam, yosh bola, 20 yashar bolalar. Ha, hijrat qilsa savob bo'lar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida qilgan ekanlar, to'g'ri. Lekin hijratdagi mantiq nima edi? O'lim xofi bo'lgan joydan o'lim xofi bo'lmagan joyga ketish edi. Qiyinchilik mashaqqatdan yengillikka ketishmidi? Siz o'lim xofi yo'q bo'lgan, tinch bo'lgan, ibodat imkoniyati bo'lgan joydan urush o'chog'iga ketyapsiz-ku, qani bu yerda mantiq? O'limga aksincha ketilyapti. Qolaversa uyiga borib nima qilayotganini bilmayapti. Ular aytyaptiki, Dorul Muslimga hijrat qilinglar deyapti. Hamma davlat ular uchun kofir davlat. Shayx hazratlari Alloh rahmat qilsin o'zlarining kitoblarida bir zikr ahlidan so'rangda yozgan ekanlarki, ular musulmon davlatga kelinglar deyatganda o'sha davlatni topib bera olmaydi. Ularda lageridan boshqasi musulmon emas ular uchun degan. Qayerga boraylik desa ko'rsatadigan joy yo'q ular uchun. Hammasi shunaqa. Natijada nima bo'lyapti? Uyoqqa borgandan keyin hammasi dod deyapti. Internetda turli turli xabarlar kelaveradi azizlar. Hammasini to'g'ri deb qabul qilishlik kerak emas.
Allah Kur'an-ı Kerim'de ayetledi ki yine bir iman keltirgenlerge ne dâkılı ve sa'izu billah. Ya eyyuhallezine amenu in ca'akum fâsikun bi nebe'in fetebeyyenû en tusibu kavmen bi cehaletin fetusbihû alâ mâ fealtum nâdimîn. Ey mu'minler, eğer sizlerge bir fasık bir haber keltirse, o şunun hakikatini, ahvalini bilmeyen halinizde birer kavmge aziyet etkizip koyup, keyin qilgan ishlaringizga pushaymon bo'lmasligingiz uchun u xabarni aniqlab tekshirib ko'ring dedi Alloh taolo. Bu Hujurot surasida. Oyatning nozil bo'lish sababi Xoris ibn Abi Zirar degan sahoba Bani Musta'liq qabilasining sardori iymonga kelganidan keyin payg'ambarimiz alayhi salom uni aytdiki Bani Musta'liqqa yubordi qaytarib. Va unga zakotlarni yig'ib qo'yilsa, zakotlarni olib kelasan, men odam yuboraman, keyingi yilga zakotlarni olib keladi dedi. Xo'p deb ketdi, qavmini iymonga keltirishga sababchi bo'ldi. Keyingi yilda hammadan zakotlarni yig'ib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir elchi yuboradi, elchisidan berib yuboramiz biz zakotni deb turganida Rasulimiz alayhisalomdan odam kelmadi. Cho'zilib qoldi. Ancha vaqt o'tib qolgandan keyin hayron bo'ldida bu payg'ambarimiz alayhisalom bir odam yuboraman deyildi, yubormadilar. Demak, u zot bizni nimamizdandir xafa bo'lganlar dedi. Norozilik bor. Shuning uchun yuringlar o'zimiz boramiz deb o'zini sahobalarini, ya'ni o'zini do'stlarini olib ulovlarga minib payg'ambarimiz alayhisalom tomonga qarab ketdilar Madinaga. Ayni o'sha paytda Rasulimiz alayhisolatu vasallam Valid ibn Uqba degan sahobani ularga yuborgan edi. Sen borgin, ularga borib o'sha xabar qilib zakotlarni olib kelgin deb yuboruvdi. Haligi sahoba kelyapti. U yoqdan ular otliqlarda kelyapti. Endi ko'pchilik bo'lib kelayotgandan keyin nimadir vasvasa bo'ldi, orqaga qaytib ketdi. To'g'ri kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ular dindan qaytib ketishdi, meni o'ldirmoqchi bo'ldi, men qaytib keldim dedi. Payg'ambarimiz alayhisalom g'azablandilarda butun askar qilib to'plab turib o'sha qavmga qarshi tashadilar. Boringlar bo'lmasa dedi. Qanaqa degan gap bu? Borishganda ko'rishib qoldi sardori bilan o'sha Xoris ibn Abi Zirar radhiyallohu anhu bilan ko'rishib Xorisga aytdilarki radhiyallohu anhuga sen dindan chiqdingmi? Yo'q. Sen Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuborgan elchini o'ldirmoqchi bo'ldingmi? Yo'q, bunaqa bo'lgani yo'q. Men odam kelmaganim uchun xavotir olib kelyotdim yo'lda dedi. Endi tarixchilar aytadiki, nimaga bu sahoba bo'lib turib bunaqa ish qildi haligi Valid radhiyallohu anhu? Nimaga bunaqa qildi? Tarixchilar aytadi, ehtimol deydi, u yo'lda birorta fosiq unga shunaqa xabar bergan bo'lishi mumkin. Chunki ular askarlar bilan kelyapti, endi u mahalda qurol bilan chiqadi safarlarga. O'shunaqa deb berganda u tekshirmasdan turib payg'ambarimizga aytgan bo'lishi mumkin. Agar o'shinda ular urushib ketganda keyin afsus qilib qolardi bitta musulmon qavmdi. Shundan keyin Alloh taolo oyat tushirdiki, sizlarga bir fosiq xabar olib kelsa, uni anig'ini bilmasdan turib unga hukm chiqarmanglar, keyin afsuslanib qolmanglar dedilar. Agar shu ish bo'lganda afsuslanib qolardi. Ha, hozir ham xuddi shunaqa, ming xil xabar kelaveradi azizlar. Xabar kelgandan keyin uni o'rganishimiz kerak, tekshirib ko'rishimiz kerak. Ana bunga qarab xulosa qilishni o'rganmoqligimiz kerak.